Kutib kutilgan Meni sev O'zbek serialining 77-qismi 2025-yil 1-iyul kuni soat 21:21 da Milliy TV telekanalida efirga chiqadi. Bu voqeani o'tkazib yubormaslik kerak. Serial o'zining chuqur hissiy hikoyasi, insoniy munosabatlar, oilaviy qadriyatlar va hayotiy sinovlarni ochib berishi bilan tomoshabinlar qalbini zabt etmoqda. Har bir qism sevgi, xiyonat va kechirim o'zaro uyg'unlashgan jozibali dramatik voqea. Meni sev o'zining samimiyligi va realistikligi bilan ajralib turadi. Aktyorlar, xususan Mahliya Asqaraliyeva va Sardor Nozimovning o'yini olqishlarga loyiq. Ular qahramonlarning ichki kechinmalarini mahorat bilan yetkazadi. Rejissyor Ixtiyor Tulaganov drama va yengil lahzalarni muvozanatlashtirib, tomoshabin qahramonlar taqdiriga hamdard bo'ladigan muhit yaratadi. Ssenariy nozik ishlangan, operator ishi esa Toshkentning yorqin kadrlarida ko'zni quvontiradi. 77-qismda Anvar va Afiruza yangi sinovlar bilan yuzlashadi. Ularning sevgisi bu sinovlarga bardosh bera oladimi? Serial o'z missiyasiga sodiq, eng qiyin vaziyatlarda ham inson bo'lib qolish muhimligini ko'rsatadi. Meni sev nafaqat serial, balki o'zbek ruhining iliq va mustahkam aksidir. Efirni o'tkazib yubormang. Bu yana bir hissiyotlar va kutilmagan burilishlarga boy bo'ladi.